Assalomu alaykum, hurmatli aziz tomoshabin do'stlar, hurmatli bizni intizorlik bilan kutib turgan aziz muxlislar. Assalomu alaykum. Bugun biz har galgidek mana shu hayotimizda uchraydigan taqdirlar, insonlarni bir-biriga bo'lgan qadr-qimmati, ularning kechinmalari, qolaversa mana shu hayotdagi bo'ladigan voqealarga bir qarash bilan mana shu ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Turg'un aka, bilasizmi, men hayron qolaman-da. Mana to'ylarga boramiz, nikohlarga. Shunda qaynonalarni o'rtaga chaqirishadi. Ular o'z tilaklarini bildirib aytishadiki, xudo xolasa mana bu kelinimizni men kelin demayman, qizim deyman. Bizni xonadonga bu kelin bo'lib emas, qiz bo'lib tushadi deb va'dalar berishadi, chiroyli tilaklar bildirishadi. To'ydan keyin sekin, a? Boshqa tomonga aylanib ketadi. Hattoki menda ham bir tadbirda mana shu qizimiz shu xonadonga kelin bo'lsin, qiz bo'lib xizmat qilsin desam, bir tomonda ammasi turgan ekan deydi. Nimalar deyapsiz Turg'un aka? Yo'q, kelin kelinligini qilsin, xizmatini qilsin. Qizini o'zi bu kishining qizlari ko'p degan gaplar ham bo'lganda. O'zi kelin bechara ulg'ayib o'sgan xonadonini, ota-onasini bag'ridan yashang. Butunlay begona xonadonga kelin bo'lib tushib, titrab tursa, qandoq qilaman, qandoq kirishib ketaman deb. Men o'zim boshimdan o'tgan-ku mana kelin bo'lganimizda. Shunaqa hayajonlanib qo'rqardim, qandoq qilib men eplab ketarmi kimman deb hayajonda bo'ladi. Shunaqa qo'rqib turgan paytda yana shunaqa gaplar eshitsa, ammalar tomonidan. Yaxshi emas, yaxshi emas. Endi bizni o'zimizni qadr-qimmatlarimiz, qadriyatlarimizga qaraganda o'sha qaynota ham o'sha kelinga ota, qaynona, ona bo'lish kerak aslida. Lekin qandaydir bir ichki bir tug'yon turadi-da. Qaynona aytadi: "Men axir shu yo'llarni bosib o'tdim-ku. Nima uchun bu bosmasligi kerak?" Qaynota azgina bir kirdikori bo'lgan bo'lsa, o'sha quda bo'lmish bilan o'shani endi alamini sekin o'sha qizidan ola boshlaydi. Bugungi suhbatimiz ham, bugungi voqeamiz ham ana shu qaynota, qaynonalarni o'zlarini shu qiz deb qabul qilgan kelinlarga ko'rsatgan ajoyib bir xusumatlari, qo'shtirnoq ichidagi yaxshiliklari borasida bo'ladi. Marhamat, ko'rsatuvni ko'raylik va xulosa qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, Adajon. Yaxshi bo'ldingizmi? Nimadir kerakmi? Voy, kelin. Ha, shundaymi deysiz? Ha. Ojon, hali bir tushlik nima tayyorlay? Voy, lahar. Voy. Dadasi. Voy, dadasi. Haliga dadasi 10 ta so'nda bir hazillashib turadi. Hazillingiz ham qurib ketmasin dadasi. Qarang, bering ichkariga. Bir beri choy ichib turamiz. Nima tayyorlay? Bilmaydimi nima tayyorlashni? Erini biladi-ku. Ay, uyat, uyat. Uzr, kelin, uzr. Xafa bo'lmang. Voy, dadasi, odam sharmanda qilsin. Voy, voy, voy. Ha, Usunjon, bu uydagi birinchi zarbalarni yaxshi qabul qilib oldingizmi? Tushunmadim, qanaqa zarba? Qaynotangizni og'iz zambaragidan otilgan zarbalarida. Nima, Adajon, kelinlarni yoqtirmaydilarmi? Voy, kelinlarni deb meni ham qatorga qo'shib yormang, o'rgilay. Faqat sizni yoqtirmaydilar, Adajon, faqat sizni. Tushunmadim, nima aybim uchun?
aybingiz, eringiz sizge uylanaman, şu kızını alaman sattar deyip turuva gelin aytaman da. Kaynatamız naraziydiler. Şimdi bu yoga kuru rast örgüle yalsın can. Ha kilirli. Oy, oy, oy can. Ha? Ha, bugün şuraya oka değiliz mi? Ha? Ya kıymetleşe tururamız mı? Ya ay can, hazır kıpayma. Hazır değil mi? Ben bile sizi cahillerini. Aa, bilemem, bilemem ay can, bilemem. Oy, bilemem neyleceğiz o. Ya, bilemem neyleceğiz size. Atxam aka. Saat 2 bo'ldi, kech qolasiz, turing. Turing, 2 bo'ldi. 2 da turg'iz degandingiz. Ovqat tayyor. Tushlik qilib biratola ketasiz. Tura qol. Yana ozgina uxlay. Yo, turing, kech qolasiz ishga. Zilol. Tursiz-chi? Narsa? Bir keyfiyetin yok. Yok, keyfiyetim yaxşı. Torsun et. Hiç narsa bugün yok. Bulun, turun yok hatta yer. Rastan tıçlayayım mı? Yaxşı namal değil mi? Fakat uyku getireyim ben. Abba, tursayız ki. İltimaz, turun. Hiç dinç koymuyorsan da. Ay, o kadar pişti mi? Yok, gurucunu endi saldım. Hazır 20 dakika. Adacan kep kaladılar ki. Vay, Adacan kep attılar mı? Ha? Vay, olsa 20 dakika kadar pişerdi yok. Ay, bu mi ismi testiz ha? Endi ne maklama opa? Buyurun, buyurun. Hop. Kamila. Vay, Anna, Adacan keldiler. Vay, kelim boşuna. O kadar piştim ha. Hazır. Bunu kalayım, Suzi, Suzi. Bunu kalayım. Ay, şimdi gurucun su geldim. 20 dakikada pişerdi. Ay, şöyle kursan. Şu patkeşin ne makildeyiz, ha? Ay, iki kadın aş pişirer, ikisi ham ham pişirer de gelir diye buldu da, ha? Ben bugün o kadar araştırdım, yok hocam. Kızlar kıyanlar makyam mısın? Ay, ay, ilk dolar boş mesaj bulmaz mı? De gelin, ha? Osmanlı'ya keşkeşin ne şıkıldıyız, Suzi, ha? Dur, hocam. Assalomu alaykum. Bu yerda nima bo'lyapti? Xaliga ovqat pishiryapmiz. Kelinlarga bir yordam beray deb chiqqan edim. Yordam berasan? Nima bilan? Qo'lish olmi? Yo'q, yo'q. Uyda baribir bekor o'tiribman. Shu zerkanda yordamlashay deb chiqqan edim. Yuring, ichkariga haliga ovqat suzilguncha choy ichib turamiz. Och qoringa endi choy ichaman hozir. Adacan, hazır ovqat pişti, süzaman. Hazır süzüledi. Yaxşı, ben şimdi de ovqat tanımı. Süz. Dedesi, yürüp kalayım. Ne geldi dedi? Uyda üç de kadın bottırıp, bitti ovqat pişirişi yapılamayın senle. Uzur Atacan. Şunga shunchami dedi. Pişmagan bo'lsa endi pişar. Sal kechroq yesak yermiz. O'zi ovqat pishgan bo'lam. Hozir siz bola nimaga sen ham ertaroq harakat qilmaysan? Yo, tayyor qilib qo'ysang bo'ladi-yu vaqtida. O'g'il toy,
Bu bunca yumuşak oluşasız. Bülent'i bunda erkekli okşa vuruş gire. Çindiyiz mi? Dadası yürü yürü. Cahil çıkmasa yürü. O hazır okka sözüler değil. Kanı yürü. Şunca gep gereği midir? Vakti da hareketin yıksayı bu mıydı mı? Zilol. O'zing demay bordi. Dadam fe'llarini bilib, shunga yarasha harakat qilsang bo'lmaydimi? Bo'ldi endi, arz urmagin. Hamma narsadan to'g'ri xulosa chiqarish o'rgan. Hal dedim filigen konuk bitesem. Asla sekin seni mihir koyadın. Hiç kaçan mihir koymasına gerek. Mide cübe yaman kuradın. Çünkü siz ulan etkeni gemez. Min gülen gelsiz. Koy seni çeşuna kayıplarım. Hamma deyim bo'ladi bunaqa. Mana oddiy misol kelinoyim. Ular ham xuddi sendagi qiynalganlar. Baribir kattalar bizdan ko'ra ko'proq bilishadi-da. Biz qilgan ishlarimiz ularga ko'pincha yoqmaydi. Sekin-astalik bilan ko'ngillardan joy topasan. Mana ko'rib turibsan, hozir ular bir binoydek qaynota kelin. Senim vaqti kelib ularni sevimli keliniga aylanasan. Shunaqa bo'larmikan? Bo'ladi. Bo'ladi, faqat sen harakat qil. Arzimagan narsaga xafa bo'lmagin. Yonimda. Sen dadamni ko'nglidan joy topa olmaysan. Sen qo'lingdan kelmaydimi? Keladi, lekin ularchi. Sen qo'lingdan kelsa, hammasi o'z-o'zidan joyiga tushib ketadi. Ben konuşayım. Hamas yakışır olan. Özün akıllıysan, doğru mu? Hı. Akıllıysan, lakin şu bazı da kelle işlemi kalan da. Ne mi? Ha? Oy, kelle işlemi kalan? Hı? Yaşlıydı mı? Oy, bu bulan her zaman gidi tohumu yesen de bakışımız siz. Yakışır. Unaqa bo'lsa kallasli degan qizlarni topa qoling. Yo'q. Voy bittasi yetadi. Voy bittasi yetadi. Kuling, kuling, nima kulasiz? O'z niyatim ham shuda, seni kuldirish. Boring chiqing, bugun siz bilan uxlamayman. Abba, yana boshladingmi? Yana boshladim. Albatta. Bo'ldi, bo'ldi, o'tamiz. O'tamiz, o'tamiz. Xo'p, mayli. Unda o'zim aytib ko'raman. So'rab ko'rib, agar o'xshasa o'taman. Xo'p. Dadajon, bu yerda nima qilyapsiz? Atxamda ishim bor edi. Ha. Bu ovsiniz bulbuli go'yo bo'lib gaplashyotibdi. Kim bilan gaplashyapti o'zi bu? Voy, men qayerdan bilay, dadajon? Voy ovsinjon, ovozingiz 7 mahallaga eshitilyapti. Atxamjon bilan urushdingiz deb Adajon sizdan xavotirlanib o'tiribdilar. Yo'q-e. Atxam aka uyda yo'q-la-yu. Bugun
rezki ketgandimi? Uyda yo'q. Hali o'g'limni ketgandan foydalanib, kimlar bilandir valaqlashyapsanmi? Dadajon, bu nima deganingiz? Uyimdagilar bilan gaplashyapman. Mana ishonmasiz. Uyimdagilar? Al telefoningni yig'ishtir. Nima? Bu yerdagilar senga begona bo'lib qoldimi? Yo'q, unaqa demoqchi emasdim. Uzr kechirasiz. Sen hali bu tigi voqealarni uyingdagilarga svodka berayotgan ekansan deb. Hech kimga svodka berayotganim yo'q. Sen hiç qachon tan olmaysan. Sen hiç qachon odam bo'lmaysan. Ket bu uydan. Ket dedim senga. Ket. Qayerga ketdim? Qayerga? Ket dedim senga. Dadajon, iltimos o'tgin. Men bu yerga o'g'lingiz bilan baxtli bo'lish uchun kelganman, iltimos. Sen o'g'lim bilan hech qachon baxtli bo'la olmaysan. Men seni baribir haydattiraman. Yo'q. Eringni xabari bormi deb o'ladim? Yo'q. Erim riskga ketgandilar. Hamda erim kelganda boraman. Onu ruhsatsız uydan bir kadem hem çıkmayayım ben demiysem mi? Aydım dadacığım. Neyi işitmedim. Kuvup kaydedin. Yalama bala, yalama. Kaynanayım bulanı biledi mi? Uleyem. Yerimde mutsuz şu dediler. Burada hiç nasıl diyemediler. Oğuz şu telefon çıktı, balo çıktı da bir kor gitme geldi. Ne mi yapmışsın şu telefondan oğuzu? Ha qaynatangni fe'lini bilar ekansan. Shunga yarasha ish qilmaysan. Bu yerga ko'zing suvini oqizib kelmasdan. Hay. Keliniga siqilib ketyapsanmi? A? Ha kamroq gaplashsin dedi oyi. Qop ketadi deb siqilib ketyapsanmi? Ha borgan joyida qamoqxonada yurganday yashasa, qo'liga bir telefonini bermasa. Ha tushungandingmi bu? Oyim bilan gaplashayotgandim aka. Begona bilanmas. Qizining tarafini olib o'rgatib qo'ydim shu ishlarga. Turmushi mushti bo'ladi. Chidasagina yasha oladi. O'zi xohlab turmushga chiqqan, biroq uni zo'rlamagan. Va yaxshi ko'rgandan keyin yashasin-da. To'g'ri. Qaynotasiniki men bilaman. Kimligini. Ha o'sha paytda aytgandim senga, bo'lmaydi bo'ladi. Asan Ağzından bol tomib maqtanib, kuyovingni maqtading. Ha, kuyovim yaxshida, tilla yigit edi. Tilla bo'ladigan bo'lsa, unda chidalaring. Bu ham chidab yashasin billa. Qatsam, qatsam o'yga yugurib kelaveradi. Usur dadajon, sizlarni ham hasholatga qo'ydim. Usur, unaqa dema bo'lar, unaqa sen. Xullas, yanom gap shu. Qandoq kelgan bo'lsang, shunda o'yinga borasan. Dadajon, qanaq ketaman? Yana bu qayda sabab nima qilaman? Balkim Adham akamni kutarman, dada. Haydamen. Kutsin dadasi. Sen bilan birga akang ham boradi. Akam ikkalamizni qo'shib qaydasi nima qilamiz? Agar haydaydigan bo'lsa, men o'shanga qarab ish tutaman. Mayli. Omin. Qo'shganing bilan qo'sha qaragin. Borgan joyingda toshday qotgin. Endi kelsang bu uyga faqat yaxshilik bilan kelgin. Amin, Alloh akbar. Rahmat. Mana Turg'un aka, voqeani kuzatdik. Ming afsuski shu bizni xonadonimizga kelin emas, qiz bo'lib tushdi bu degan gaplar hammasi teskarisiga aylanib, shu arzimagan sabab tufayli qaynota ham, qaynona ham tirnoq ichidan kir qidirib, shu iloji boricha kelindan kamchilik topib, undan alamlarini olishdi. Bu nima uchun? Axir o'g'lini, baxtini o'ylagan odam shunaqa qilishi kerakmidi? Bu aslida qarang, o'sha o'g'liga nisbatan o'z otasini xusumatini qarang. O'g'liga aytgan ekanki, men aytgan odamga qizini olasan, ha, uylanasan. Qarang shu uylanmaganiga
u o'sha kelindan alamini olyapti-da, shu qanday bo'lmasin chiqishtirmasdan, boshqa qilmasdan, axir bizni tegi zaminimizda bunday narsalar bizga yot-ku, Barnoxon. Bizga yot. Yot narsa. Farzand o'stirib, uni baxtini, kamolini ko'raman degan ota-ona nahotki shu o'g'lini baxtli bo'lib ketishi uchun shu keliniga yaxshi gapirib, yaxshi muomala qilib, ularga baxtli bo'lishiga shart-sharoit yaratib bera olmasa nimaga unda to'y qiladi? Qarang, bir qizi baxtini buzib. Hattoki bu boshqa joyga ketganda ham qarang, uni qarindosh urug'lari ham hatto bunga qarshi bo'lishi, o'sha otani hurmatidan ular ham shu o'g'liga teskari bormasligi va o'rtadagi ancha kelin-kuyov bir-biridan qadrli, qimmatli, ularning o'rtasidagi farzand, bir ular ilohiy bir sevgi paydo bo'lib, bular aql bo'layotganda bu ota-onani qilgan ishlari butunlay teskari. Kechirib bo'lmaydigan xato. Shunday. Hamma narsa bora? Ha, hamma narsa. Shu narsa kerak emasmi? Ikkita non kerak. Assalomu alaykum. Xudo yaxshimisiz? Salomat. Nima, siyingizga qozilik qilib keldingizmi? Bunday deyman, Xudo bo'la. Keliningizga vakil bo'lib keldim. Menga hech qanaqa vakilam, qozi va mana bunga o'xshagan bezbet kelinni ham keragi yo'q. Olib keting siyingizni. Iltimos, Xudo bo'la. Bir marta kechiring. Yoshlik qilib qo'yibdi. Dadam ham kecha rost urishdilar. Agar yana bir marta telefon ishlatsang, o'zim ajrashib so'raman dedilar. Necha marta kechirishimiz kerak, ha? Siyingizga gap ham ta'sir qilmaydi. Xato ustiga xato qiladi. Buni aybini berkitib, erimni ko'ziga balodek ko'rinib qoldim. Kechirmaymiz. Iltimos, Xudo xola. Yo'q, siyingizni olib keting. Xudo xola. Bir marta kechiring. Yo'q, kechirmaymiz. Yo'q. Olib keting. Bar bu odam bo'ladi. Qo'shni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ishlaymi? Bemor kelib qoldim shekilli. Ya, qanaqa bemavrid. Mehmonlarni kuzatayotgandik. Kelinni hammi? Ha, kelinni ham. Avvalo bor. Alhamdulillah, hammamiz musulmonmiz. Yana qudachilik, mingyilchilik degan gap bor. Quda tomonidan munaq qilib, darvoza oldida olib o'tirish sizga yarashmaydi, qo'shnijon. Har qanday masalani uyga kirib hal qilsa bo'ladi-yu. Hal bo'lmagan masala qoptimi? Hamma narsa hal bo'ldi. Siz aralashmang. Nega aralashmayman? Men shu mahallani faol sifatdachi, ikki marta aralashishga haqqim bor. Qani ichkariga kiringlar, katta gaplashamiz. Kiringlar sizlar. Kiring. Bor gap shumi? Ha? Aybi telefondan gaplashganimi? Voy, bitta telefon emas. Bu kelinim noshud. Hamma qilgan ishi chala. Uyini chala yig'ishtiradi, hovlini chala supuradi, kirlarni ham chala yuvadi. Ovqatni ham bir gal shor qiladi. Bir gal umuman tuz qo'shmaydi. Bir xamir qilib qo'ying, xamir qorib qo'ying desam, atala qilib yuboradi. Sizchi? Ha? Nima ma? Siz shularni o'rgatmasangiz, nima o'tiribsiz uyda? Qaynona degan faqat kelinni aybini qidirib topib, kamsitish emas. O'rgating bilmaganlarini. Endi olim doda, har bir qiz bola turmushga chiqqunga qadar uyda ish qilishni o'rganish kerak onasidan. Onasi o'rgatish kerak bu ishlarni, bildingizmi? Meni ham onam o'rgatganlar. To'ppa to'g'ri. Siz hamma narsani bilib o'rgatganmisiz? Ha, albatta. Ro'zg'orni, ikkir-chikirlarini hammasini bilib, keyin turmush qurganmisiz? Siz esingizdan chiqqan bo'lsa ham, biz unutmaganmiz yangi kelinlik paytlaringizni. Xo'sh, nima qilibman? Esingizda yo'qmi? Yo'q. Non pishiraman deb tandir ichini xamirga to'ldirganingiz. Ha? Tandirga yopgan nonlaringiz birontasi tandirda qolmagan. Voy. Buni necha marta guvoh bo'lganmiz. Ma'lum. Qaynonangiz rahmatli kulib-kulibcha ish o'rgatardilar sizga. Biron marta sizni urishib, yoki qarg'amaganlar. Nega siz fenni torlay qilasiz, ha? Nega qaynonangizga o'xshamagansiz?
Hop, nega bu bechara kelinni qiynaysiz? Endi non yopisham osonmasdi uni. Onam rahmatli. Bebaho ayollar. Joyda. Yaxshi ayol. Bebaho ayolni o'g'li ham shunaqa bo'lsa bo'lmaydimi? Shunday ayolni tarbiyasini olgan kelin nega bunaqa istamkor bo'ldi? Bunchalik istamkorlik kimdan o'rgangansiz? Ammo lekin sizga ham qoyil qolmadim qo'shni. Qaynota degan ayollarni kir-chikiriga aralashmasa deb obro'sini yo'qotadi. Men buni noshdiga ish bilmasligiga aralashayotganim yo'q. Lekin qo'lidan telefon tushmaganligi jahlim chiqadi. Kim bilan gaplashadi buncha uzoq? Nega gaplashadi? Eri ketishi bilan qo'lidan telefon tushmaydi. Shuni ayting. Bilasiz, o'g'lim reisga chiqadi. 3-4 kun yo'q bo'lib ketadi. Ba'zida 1 oylab yo'q bo'lib ketadi. Shu paytda kelinni nazorat qilish meni zimmamda bo'ladimi? Albatta, siz zimmangizda. Ammo bu degani jahl qilib telefonni yulib olib devorga uloqtirish degani emas-ku. Bir marta ogohlantiring menimcha yetarli. Agar qulasamasa chora ko'rish hech qachon kech emas. Gapingiz to'g'ri, olim dada. Hozir hamma yoshlar, mana yosh oilalar mana shu bitta telefonni deb ajralib ketishyapti. Bunga biz bir marta emas, 10 marta aytganmiz. Do'qil eri safarga ketishi bilan qo'lidan telefon tushmaydi. Xo'p, gap boshqa gaplashmayman dedi-yu, yana qaytda o'sha telefonni olib gaplashaverar, soatlab gaplashadi. Zilolaxon, siz ham telefonda gaplashishni kamaytiring. Siz yaxshi bo'lsin deb urishdi. Endi bir oilani buzishchi oson, tuzish qiyin. Agar nikohlar buzilsa, arshning ustini titraydi deb aytishgan. Shu ustini titrashiga sizlar sabab uchib qolmanglar. Bu kelinim o'g'lingiz orqasidan keyin bir bolangiz. Endi kelinni unchalik haqorat qilish, tahqirlash yaxshi emas. Bu hech qaysi qoidada yozilgan emas. Nimalar deyapsiz qo'shni? Eri yo'g'ida uydan haydash bu tahqirlash emasmi? Agar bu majarolarni yig'ishtirmasanglar mahallaga reis oldiga olib chiqaman masalalarni. O'shanda gaplashamiz. Yo'q, yo'q, to'xtab turing. Olim dada, gapingiz to'g'ri. Endi haligi mahalla komitetiga chiqib sharmanda qilishni hech ham hojati yo'q. O'zi qaysi xonadonda janjal bo'lmagan? Har bir xonadonda janjal bo'lib turadi. Endi suv ham bir marta shunday loyqalanadiki, sekin tinadi-yu, olim dada. Agar sharmanda bo'lishinglarni bilagansizlar, shu tiningan suvni yana loyqalatmanglar. Qizimiz ham endi boshqa bu narsalarni qaytarib, sizlar ham oiladagi gaplarni tashqariga olib chiqmanglar, kamchiliklarni. Shunda oilangiz mustahkam bo'ladi. Erkaklar erkakligini qilish kerak, siz ham ayollarni kir-chikiriga aralashib bularni o'tirmang. Ilohomin. Zilola, qizimiz ham qo'shganimdan qo'sha qarib, baxtli bo'lsin, o'g'li jo'vali bo'lsin, tup yozib palay qo'yib, shu yillarda yaxshi-yaxshi farzandlar bersin, ko'p-ko'p o'g'illar ko'rsin, yana to'ylarga kelish bizga ham nasib qilgan bo'lsin. Omin. Allohu akbar. Qizim, boring, siz ichkariga kiringda. Kiyimlaringizni almashtirib, bilib-bilib, yugurib-yugurib xizmatda o'z ishlaringizni bilib-bilib qiling, xo'pmi? Xo'p.
Şunu mu? Dada, dua oku vereyim. Rizki keçkeye koyun. Vay, böyle doktordur, çay içip gitken. İşte içer mi? Hanım da otur çık. Her iki günde reiske katınıp kaldın. Aç koyun, bola çakayın var mı? Bunun çoğu zihni okka çok kovrasan. Lemenge yetmeyapti ozu. Hayır, şimdi... Fakat bola çakayı için işlemiydi o dedi. Uy, rozgar... Trikçeliği degen deyi. Kim için? Uycay. Eğer hatın kovin... Bu uyda sopayı yalnız oturuşçun mu? Uyunu ham bala çakı tolduradı. Bala bulma geç. Mazardaki cimcit uyu kimge gereği var? Bulmadı geniz dede. Nege daim yaman niyet kılasız. 10 yıllık kütkeller var. Bizga ku endigini 3 yil bo'ldi. Xudodan so'rasak beradi, noumid bo'lish kerak emas. Ja, donishmand bo'lib qopsanmi? Xudo berib qolar deb yuraver endi. Xudo ham harakat qilgan bandasiga beradi. Tug'mas xotinni etagiga yopishib olgan erkakka ikki dunyoda ham bermaydi. Hay, dadasi. Hozir shu gaplarni mavridi mi? Qachon bo'lmasa mavridi. O'g'ling xassa suyanib, soqoliga oq tushgandami? Shuncha yil kutdi. Sabrlab chegarasi bor. Dadasi endi astag'firlo deng, astag'firlo deng. Xudoni o'zi asrasin. Ilohim. Bolamni noumid qilmasin Allohim. Mayli, menga ruxsat. Ishga ketdim. Alloh akbar. Yo'llaring bexatar bo'lsin. Ha, qocha, qoch. Tezroq qoch. Xotiniga kuchi yetmagan erkakning ahvoli shuda. Ey, qo'ying dadajon. Atxamjonda nima gunoh? Xotini Kanadag yopishib olgandan keyin qanaqa qilib ajrashadi? Rahimlar keladi dadajon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim bo'lasiz? Keldim. Ha? Yaxshi o'tiribsizlar? Bugun sal vaqtliroq kelib qopsam ishda. Ishim bugun ertaroq degan. Shunga tezroq uyga bora qolay dedim-da. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Rahmat. Oyjon, ovqat tayyor olib kelaveringmi? Siz o'ring. Xo'p, keling. Ha, shoshma. Ha. Ovqatingni qo'ya tur. Oya, dada. Keliningiz anchadan beri uyga borgani yo'q edi. Men ham oborishga vaqt topolmayotgandim-da. Qarshi bo'lmasanglar bir borib kelsangmikan degandim. Gap bu yerda degan. Ish allaqachon pishib bo'lgan ekan-da, a? Faqat bizdan nomiga so'rash qolgan ekan-da, a? Yo'q, nimaga bunaqa deysiz, soy? Ha, o'sinim ham ishlarni chaqqon-chaqqon qilganiga qaraganda bu yerda plani bor ekan-da, dadajon. Nega unaqa deysizlar? Bu fikr meni xayolimga hozirgina keldi. Mayli, agar shunchalik sizlarga og'irligi tushayotgan bo'lsa, biz hech qayerga bormay qo'yaveramiz. Mana bu haqiqiy erkakning gapi bo'ldi. Bugun akang viloyatga yuk olib ketadi. Rulda uxlab qolishi mumkin. Unga sherik bo'lib borasan. Xo'p, dada. Kelin, o deyip kaldıysa. Turing, işinizi kılın. Ovqat süzing. Ha? Rejiz okşamayı kaldı da. Yok ya, oycan, niye ona kadıysınız? Onun işinizi kılın, Tezra. Ovqat süzing. Ha?
Mayli, men ham kiyimlarimni almashtirib chiqayman. Alo. Ha, Zilol. Assalomu alaykum, ahmoqam aka. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Yaxshi ketyapsizlarmi? Ha, yaxshi. Mulla akam yoningizdan bilan? Mulla akang orqa o'rindiqda. Uyqun o'rib ketyapti. Yo'q. Qiynalmayapsizmi bir o'zingiz? Seni bugun bir aylantirib kelmoqchi edim. Afsus, shu ham nasib qilmagan ekan Zilol. Ha, mayli. Ma'rudamas ekan. Xafa bo'lmadingmi? Yo'q, ne xafa bo'laman. Rahmat Zilol. Nasib qilmagan ekan-da. Shuning uchun ham seni yaxshi ko'raman-da. Oj! Oj, shinga. Zilol, nega? Kech bo'lganligini kim bilan gaplashyapsan? Kim taqillatyapti yarim kechasi? Kirin ketishi bilan o'ynashingga to'g'ri qildingmi? Oj dedim senga. Hozir. Oj, shinga dedim. Kech bo'lganda eringni jo'natib yuborib, kim bilan gaplashyapsan? Iflos! Ey, men seni bilardim. Bilardim shunaqaligini. Dadajon, o'zimni ko'nglim sezgan edi seni. Loyo qo'llari sinsin. Ha shu zamonda ham qaynota kelinni uradimi, a? Nomussiz, nomussiz. Axir boshida eri bor-ku. Yo'q. Erkak emas u. Xotinni himoya qila olmagan xotindan xarob. Aka. Bo'ldi. Zilola endi bu uyga qaytib bormaydi. Ajrashadi. Dada. Nima dada? Shuncha gapdan keyin ham eringni yaxshi ko'raman deysanmi? Dada, axir ularda nima ayb? Dadam o'layotganda ular uyda yo'q edi-yu. Yo'q. Nima ayb deysanmi? Xotinini dadasiga kaltaklatib qo'ygani bu ayb emasmi? Xotinini himoya qilolmasa-chi? Hattoki kenesiga talatib qo'yibdi. Aybi yo'qmish. Nomussizlar. Iltimos, erim ayblamanglar. Yo, o'zicha hammasiga. Men shu ering aybdor. Boshidan seni qaynatanga oyoq osti qildirmaganda, senga qo'l ko'tara olmasdi. Aka. Latta. Yana o'shani yonini oladi-ya bu. Xo'p, nima qildingiz dedi? Ayting. Ajrashasan. Tamom. Qiz. Ajrash bolam. Senga shu azoblar kerakmi bolam? Qo'y bolam. Bileting ham hali singlim. Ertaga o'zim seni aeroportga kuzatib qo'yaman. Peterburgda tog'im qizlarni hamma taniydi. Xavotirlanmasang ham bo'ladi. Borgan joyida ishga joylab qo'yarmikin? Tag'in yana sening ko'chada sarson bo'lib yurmasmikin? Voy, dadasi. Ha, akamni qizi Noila 10 yildan beri o'sha yerda-yu. Er xotin yaxshigina joyda ishlashadi. Undan keyin O'zbekistondan borganlarga hammasiga ish top beryapti ekan. Nohot edi. O'zini jiyanini esiz qoldirsa, unaqa demang, albatta topib beradi. Xavotirlanma qizim. Ha. Noila telefon qildi. Zilol kelaversin degan uchun shoshilinch bilet oldim dedi. Mana. Qizim, balkin shu yerga borganing yaxshi bo'larmidi? Darding ham unutarding. Boshqa joy, boshqa muhit, boshqa odamlarni ko'rasan. Balkin shu yerda baxting ochilarmidi? O yerda O'zbekistondan borganlar ko'p ekan. Sankt-Peterburgda. Bolam, chehrangni ochib o'tir. Xuddi hali o'limga ketayotgandeksan. Qo'y bolam, hammasi yaxshi bo'ladi. Uf, hali ham eridan ko'ngil uzolmayapti bu. Axir o'zing eshitding-ku. Qaynota qaynonang eringni uylantirish payiga tushib qo'ygan. Ertaga paq etib uylantirib qo'yishsa, chidolmaysan. Shuning uchun chekaroqda bo'lganing yaxshi. Nima deysan? Thank you.
Alo. Alo. Assalomu alaykum. Zilol. Adham aka, sizmisiz? Ha, menman. Yaxshimisan? Ha. Zilol, xullas senga xush xabarim bor. Xush xabar? Yo, to'xtang, men ham sizga gapim bor. Yo'q. Yo, men birinchi aytaman. To'xta, shoshma, avval men aytay. Xo'p. Xo'p, mayli, gapir, eshitaman seni. Yaqinda siz ota bo'lasiz. Nima? Yo'q. Ha. Shu bo'yloq seni olib kelishga boraman. Mayli, kutaman. Ha. Ming bat azizlar, mana shunday illatlardan uzoqroqda yuraylik. Qolaversa, bizni qadim-qadimdan ota-bobo kalonlarimiz bizga shunday o'rgatishgan. Har kimki vafo qilsa, vafo topqusidir. Har kimki jafo qilsa, jafo topqusidir. Yaxshi kishi ko'rmagay hargiz yomonlik. Har kimki yomon bo'lsa, jazo topqusidir. Bu so'zlar bejizga aytilmagan. Hamisha bir-birimizga yaxshilik qilishdan hech qachon charchamaylik. Ota-onalarimiz farzandlarini baxti, kamoli uchun iloji boricha ulardan mehr-muhabbatlarini ayashmasin. Xayr, sog' bo'linglar. Xayr.